Assalomu alaykum aka-ukalar. Hozir mana hajga Murod Rajabov akalarini ko'rib qoldim inshaalloh. Bilmadim endi. Sal nimalar, sal noroziday bo'lib turibdilar. Murod aka, o'zingiz bir eshiting. Murod, mayli. Sen aktyor bo'laman deding, rozi bo'ldik. Ota-enamiz rozi bo'ldi. Avlodlar rozi bo'ldi sendan. Endi ko'ya iltimos sendan. Ko'pchilik mendan so'raydi. Nimaga ukangizni televizorda, kinolarda kam ko'ryapmiz? O'ynagan rollari yaxshi chiqmayaptimi? Asal tuzuradan bir chiroyli qilib, bir esda qolarli qilib bir o'ynab bergin ukaginam. Salom bilan Tohirjon. Akam deb. Akang. Salomat bo'lasizlar. Salomat bo'lasizlar. Rajabovlar oilasidan Tohir Toshboyev. Toshboyev. Ey gavyo, maşallah, maşallah.